Okay. Demek recording kitti. Bunu qo'shimcha ekstra vasin sifatida rekord qilib yana YouTube'ga tashlab qo'yaman. Demak, sizlardan talab qilinadigan narsa, mana man kecha yana bir marta aytdim. Sizlar qilinishi kerak bo'lgan zadaniyalarni to'liq bajarmayotganingizda muammo, deng. Mana esse yozvos, bu yomon emas. Yozilayotgan esseyi birinchisi eng asosiysi birinchi mavzu nima haqida yozilayotganligi turishi kerak. Undan keyin question analysis, ya'ni what type of question it is, what is the general question, what is the specific topic, easier question. Shu hammasini bittama bitta ko'rsatib etapma etap qilib kelishi kerak. Mana sizda hozir esseylar kelgan manga, mana esse, mana esse, mana esse, hamma esseylar kelyapti. Lekin man sizlarni esseylar bilan baho berib qo'yadigan bo'lsam, bu ko'proq grammar check bo'lib qoladi yoki vocabulary check bo'lib qoladi. Sizlar shu narsani tushuninglarki, juda ko'pinglarga hozir ko'rib turganlar va ko'rinayotganlarga сразу videoni boshidan aytib qo'yaman, videoni oxirigacha ko'rishsin deb. Nima muammolarda duch kelasizlar? Birinchidan loqaydlik, mas'uliyatda katta his qilayotganinglar yo'q. Ikkinchidan sizlarga berilgan zadaniyalarni to'liq qilmayapsizlar. Mana masalan sizga zadaniya berdim. Zadaniya bo'yicha faqatgina esse yozinglar emas, sizlarga to'liq o'sha esse etapma etap. Ya'ni sizlar o'sha etaplarni balki qilayotgandirsiz o'zingiz uchun qog'ozdagi daftarda, lekin man shu narsani ko'rgim kelyapti. Nimaga ko'rgim kelyapti? Sababi man o'sha yerda qanchalik siz yozishdan oldin to'g'ri planlashtirib olganingizni ko'rgim kelyapti. Undan keyin o'sha yozganingizni qarasam menga osonroq bo'ladi. Ya'ni birinchi uchrashuvda siz baribir savol what's the question? Ya'ni savolni birinchi berishingiz kerak. Nima savolga qarab turib, keyin tagida сразу o'sha savolni tagida ketdi o'sha type of question analiz qilasiz, general topic, specific topic, make the question easier, identify specific keywords and write the synonyms, generate idea. Mana o'sha hamma narsalarni bitta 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 qilganingizni to'liq etapma etap ko'rib turib make the structure and write writing keyin уже o'shandan keyin writing o'tsangiz man ko'rib chiqaman-da, xo'p, bu tuni to'g'ri qildi, bu tuni to'g'ri qildi, mana bu yerda xato bor ekan, mana bu yerda to'g'ri qildi, mana bu yerda noto'g'ri qildi deb turib, man sizga to'liqroq birinchidan informatsiya bera olaman, ikkinchidan sizga aniqroq diagnoz qo'ya olaman, ya'ni madina siz mana bu yerda qiynalyapsiz, madina siz mana bu yerda qiynalyapsiz yoki mana bu yerda maksimalni siz o'sha sinonimlarni tanlayotganingizda o'sha olgan sinonim so'zlarni keywordlarni masalan bolalar jo'natishyapti, keywordlarni sinonimlarini yozib jo'natishyapti, lekin bitta narsaga ahamiyat berish kerakki, так hozir shuna bitta gruppaga ham invitation jo'natib qo'ya qolaman. Juda ham ko'p odam yig'ilmaganligi uchun man hozirgi boshqa gruppani ham qo'shib qo'ya qoldim. Bularga ham qo'shilaverishadi. Demak, bitta narsa nima demoqchiman? Siz yozayotgan esseyingizni demak to'liq iloji boricha hamma man aytilgan man o'rgatgan step by step har bitta narsani qilib ko'rsatsangiz, man sizga ko'proq informatsiya bera olaman. Undan tashqari sizga yana aytadigan narsalardan bittasi qarang, siz yozayotganingizda deylik esse yozyapsizmi yoki boshqa narsa yozyapsizmi, o'zingiz uchun track olib borishingiz kerak. Man sizlarga har bittanglar uchun folder ochdim, papka ochdim va o'sha papkada masalan man 10 ta esse bergan bo'lsam, buni bajardi, buni bajardi deb turib manda spiska ketyapti, etapma etap qanaqa bunisida necha ball oldingiz, undan keyingilarda qanaqa ball oldingiz, o'sha qanaqa ketma ketlikda ketayotganini ko'rsatib. Endi sizlar o'sha berilgan zadaniyalarni hammasini vaqtida qilib borsanglar, berilgan zadaniyalarni hammasini o'z vaqtida bajarib borsanglar, sizlarda o'zgarish bo'ladi. Masalan, oringlarda mana hozir darsga qo'shilganlarning ichida anaqaga speakingdan hali hech qaysinglar jo'natmadinglar.
Ya'ni ben bunu mas'uliyatsizlik deb bilaman. Sababi sizlar o qaysi biringlardir esingizdan chiqib ketdi. Men pokka mana hozir voice message jo'natmagunimcha esingizga tushmadi ham. Qaysi biringlardir buni mas'uliyat mas'ul shaxs deb qabul qilmayapsizlar-da. Sizlar maqsad qo'ydinglarmi? O'sha maqsadga erishishga harakat qilib yo'lga chiqdinglarmi? O'shanga qo'ldan kelgancha harakat qilib hamma berilgan zadaniyalarni qilish kerak. Endi essayizga keladigan bo'lsak, some people believe that should everyone join? Sure. If you have time. Так. Some people believe that prize is helpful in improving the employment of children in schools. Others disagree and think that students fulfill well when they are disciplined for their work. In my view, a reward makes children confident and motivates them to achieve more. Juda yaxshi introduction. Yaxshi boshlangan, juda aniq paraphrasing qilindi va o'zingizni view'ingizni aytdingiz va bitta shu qo'shib qo'yishingiz kerak bo'ladigan narsa bu yerda nimaga siz shunaqa deb o'ylaysiz? Masalan, siz aytasiz, in my view, reward makes children confident and motivates them to achieve more. Okay, demak, siz confident va motivates more all this va reward siz birinchi in my view deb aytdingizku, mana bu yerda in my view deganingizdan keyin qaysi tarafga qarab yurishingizni birinchi aytishingiz kerak. Masalan, some people believe that price is helpful, others think that discipline is important. Endi bu yerda siz aniq aytib ketishingiz kerak bo'ladi. Man price tarafga yuraman, sababi reward makes people makes children because deb turib, in my view prizing or giving a prize to a child is very positive, or I believe that this is important. Madina chiqib ketdi shekilli, o'zimga o'zim gapiryapman. Hop, Madinaga qaytib kelgandan keyin yana tushuntiramiz. Demak, bu yerda kim bor yana? Marjon Sultondan olamiz. Sulton kirdilar. Sulton. Nowadays people have new opinion of having a solitary career. Okay, 16-da yozgansiz, 16-dan biri hech qanaqa essay yozmagansiz. Sulton, sizda ham xuddi shu muammolardan aytib o'tmoqchiman. Ya'ni siz обязательно birinchi etapma-etap question analysis, what type of question it is? General question, specific question. What are the qolgan steplarni, har bittasini step by step, step by step step chiqsiz. Birinchidan yana bir marta aytaman, sizlarni analiz qilishimga, tekshirishimga demak, man sizlarni qatti muammoyinglar bor, qatti oqsayapsizlar, qattida nima qiyinchilikka uchrayapsizlar, u narsalarga man ega bo'lishim uchun, u narsalarni bilishim uchun sizlar o'sha sizlarga berilgan shablon bo'yicha bittama bitta bittama bitta har bitta narsani joy joyiga qo'yib chiqib yozishinglar kerakda. Sizlar ko'p yillar hali ham shu narsani tushunayotganinglar yo'qki, IELTS listening, Madina siz chiqib ketib qoldingiz, siz haqingiz sizni temangiz to'xtatib boshqasiga o'tib ketdim. Savollaringiz bo'lsa bu yoqqa yozib yuboring chat boxga. Demak, ko'p yillarda muammo nimada bo'lyapti? Sizlar hali ham masalan temani o'qisanglar general background statement haqida gapiryapsizlar. Birinchidan, ikkinchidan hali ham savollarni yaxshilab tushunayotganinglar yo'q. Bu muammo savolni tushunish uchun ingliz tilida kuchsizlik qilayotgani yo'q. Sizlar boshqacharoq o'qishga yoki boshqacharoq savolga qarashga harakat qilasizlar. Iloji boricha savolni analizini to'g'ri qilinglar. Background statement, ortiqcha background statementlar kerak emas. Ya'ni masalan, kecha sizlarga tashlagan temalarimdan bittasi mana bu yerda yoz fatherhooddan keyingisi mana out of countries health budget
A large proportion should be derived from treatments spending on health education and preventive measurements. Yani bu da prevention is better than cure. Yani prevention olduğunu alış tüzetişten kora yaxşıroq deb birinchi kvota beryapti ve keyin davlat odamlarni lechenie qilgandan ko'ra uni oldini olish uchun mo'ljallangan narsalarga, ta'limga, health education, ya'ni health bilan bog'liq bo'lgan ta'limga va oldini olish measurement, ya'ni treatment larni shu mashinaqa tarafga ko'proq pul ishlatish kerak deb aytyapti. Sizlar ko'p yillar qanaqa boshlab qo'yasizlar? SSA boshlayotgan yilda bugungi kunda dunyo bo'ylab kasallar soni juda ham ko'payib ketyapti. Baraka topkurlar. Yana bir marta aytaman, sizlarda IELTS writing qilayotgan yilda savol qaranglar. Savolda dunyoda kasallar soni ko'payib ketyaptimi? Dunyoda kasallar soni yo'qmi degan narsa umuman berilayotgani yo'q-da sizlarga. Sizlar kerak emas narsalar haqida mana javobni menga esa mana konkretni mana type agree disagree general general question nima specific question nima sinonimlari endi sinonimlarga kelganimizda men sizlarga yana bir marta aytaman sizlar ko'proq sinonimlarni ya'ni ko'proq so'zlarni sinonimlar bilan ishlashga harakat qilinglar nimaga birinchidan sizlar bu bilan ishlaganingizda buni qidirasizlar ma'lum so'zga nima sinonim topsa bo'ladi bu so'zga nima sinonim topsa bo'ladi deb qidirasizlar dictionarydan qaraysizlar internet dictionarylardan translatorlardan qarab qidirasizlar bu orqali sizlar balki esingizdan chiqib qolgan bir ikkita so'zlarni esingizga tushira olasizlar bu bir ikkinchidan sizlar bu orqali yangi so'zlarni o'rganasizlar o'shaning uchun bu narsani ham qilish shartda ya'ni sizlar vocabularylarni sinonimlarni I can participate in the class today. Okay, no problem. Demak, siz sinonimlarini bittama bitta yozib chiqqaningiz sari sizlarda so'z boyligi shunchalik oshib boraveradi, rivojlanib boraverasiz. Sizlar bilgan bilmagan so'zlaringizni o'rganasizlar. Xo'p, va o'sha har bitta etapni bittama bitta qilganingizdan keyin men bu yerda bu o'quvchida demak bunaqa muammo bor ekan bu o'quvchida demak bunaqa muammo bor ekan deb bitta bitta ko'rib chiqish imkoniyatiga ega bo'laman essayda ochchasiga I disagree desam bo'ladi bemalol bu yerda наоборот o'sha yerda savol sizga to what extent do you agree or disagree yoki do you agree with this statement deb turib sizga savol beradida sizga savol bergandan keyin u berilgan savol sizga bo'lgani uchun ham siz aniq va londa shu ya'ni siz уже aniq bilasiz sizga savol sizga beriladi o'shaning uchun siz bemalol I agree or disagree deb turib siz обязательно наоборот bo'ladimi emas bu shart ya'ni siz qaysi tarafga yurishingizni o'sha introductionda strongly ko'rsatib o'tib ketishingiz kerak tushunarli Madina kirib yotibsiz ikkitalab akkauntdan kirdingiz shekilli madina nizomova akkauntdan kirdingiz hammasi tushunarlimi ko'chirib tashlayman sulton abror marjona munira bilan endi juda ko'p ishlab turamiz qolganlaringlar bilan unaqa tez ishlab turib ishlamayman buning uchun manda emas ko'proq sizlarda muammo ya'ni sizlar harakat qilsanglar sizlar jo'natgan narsanglarni mana hozir mana speaking bo'yicha man sizlarga tashladim speakingni qilinglarda bo'ldi bitta ketdi mana bugun man bugun уже ikkinchi speakingni tashlayman sizlarda o'zinglarda nima deydi bagajinglarda yig'ilib yotaveradi masalan qilmadinglarmi bu qo'pol qilayotganda o'zinglarga yomon manga emas sizlar o'zinglar mana berilgan zadaniyani qildinglar mandan feedback oldinglar mana bitta xato bor mana bunaqa qilib ishlaganingiz yaxshi deb oldim masalan birinchisini qildinglar ikkinchisigacha ulgurmadim man feedback berishga ikkinchisini ham qo'yinglar ikkalasini bitta qilib beraman sizlarga feedbackka yoki ikkita emas uchtasini bitta qilib beraman ketaverishinglar kerak ya'ni sizlar o'zinglar uchun manda ham hozir mana sizlar uchun alohida elektronniy jurnal qilganman jurnalda ketyapti mana masalan munira speaking bir tema qilindi speaking ikki tema qilindi mana kechga agar qilsa qilindi qilmaganlar mana пустой qilinmadi bo'lib ketaveradi keyin sizlarga savol beraman nimaga qilmadinglar sizlar keyin boshlaysizlar internetim yaxshi ishlamayapti vaqtim bo'lmadi muammolar ya'ni bo'lar bo'lmas nima deydi
oldi qochdi gaplarni boshlaysizlar. Bu oldi qochdi gaplar o'sha essayga ham ta'sir qilyaptida, essayga ham qo'pol qaytganda savolga javob bermayaptida, essayga ham oldi qochdi essay bo'lib qoldi. Ya'ni bo'lar bo'lmas mavzular, mavzuga oid bo'lmagan narsalarni. Ko'pincha bu nimaga shunaqa bo'ladi? Sizlar qo'rqasizlar, ichingizda xavotir bor, hozir menda 250 ta so'z chiqmay qoladi va men yetarli darajada informatsiya yoza olmay qolaman deb qo'rqqaningizning hisobiga shu oldi qochdi gaplarni orasiga qo'shib olishga, so'zlarni sonini ko'paytirishga harakat qilasizlar. Bu bilan sizlar so'z soni ko'paygani bilan pastga chiqimlilik tushib ketgani sizlarga naborot kattaroq minusga. Undan ko'ra so'z soni kamroq bo'lsin, lekin pastga chiqimlilik qilinglar. U sizlarga kattaroq ball beradi. Tushundinglar? Taska chim birinchi o'rinda turadi. Taska chim to'g'ri. So'z raqami ham taska chimni chekiradi, lekin uni roli kamroq chim sizlar savolga aniq javob berishingizga qaragan. Lekin sizlar men aytgan struktura, ya'ni introduction, the paraphrasing, state your opinion, give two opinions, masalan, opinionsizga keyin body part, the topic sentence, explanation, example, topic sentence, explanation, example, conclusion. Agar mana shunaqa ishlasanglar, mana Munira men bilan daже nima deydi, qo'pol qaytganda bahslashgacha ham bordilar. 300 bitta so'z mana chiqqan-ku IDP'ni essayda, bu to'g'rimi, noto'g'rimi deb. Ya'ni 300 ta ham o'zi yetarli bo'lmayapti bir xilga o'quvchilarga. 300 ta so'zdan ham o'tkazib yuborishdi. Bu yaxshi emas. Sababi biz IELTS bilib turib sizlarga 250 tada yozinglar deydi. 250 tani ichida ukladivatsiya, ya'ni 250 ta so'z bilan sizlar fikrlaringizni to'liq bayon qilib bera olasizlarmi? Qilib bera olmaysizlarmi? Shu narsani tekshiryapti. Bo'lmasam 350 ta desa ham bo'lardi, bo'lmasam 400 ta desa ham bo'ladi, uni farqi yo'q IELTSga. Faqat generally accepted 250 tadan 270 tagacha bo'lgan so'z oralig'ida sizlar ishlatib, shu so'zlarni ishlatgan holda maksimalni so'zlarni qaytarmagan holda g'oya qaytarilishi mumkin. Bundan xavotir olmanglar. Sizlar g'oyalarni ham qaytarmaslikka harakat qilmanglar. Ya'ni introductionda g'oyani berdinglar, u g'oyani body partlarda support qilasiz. O'sha g'oyani conclusionda summarize qilasiz. Ko'p yil o'ylaysizlar, introductionda boshqa g'oya, bodyda boshqa g'oya, conclusionda boshqa g'oya berishim kerak. Yo'q. Introductiondagi berilgan g'oya body partlarda support qilinadi va conclusionda uni qisqacha summary'sini yozasizlar. Tushundinglar? Demak, har bitta etap birma bir to'liq bajarilish kerak. Question analysis, what type of question, then general specific question, specific word length olib turib, specific masmi, hamma so'zlarni olib turib birma bir sinonimni yozib chiqinglar. Mayli 40 minutda ulgurmanglar, 1 soatda qilinglar shu narsani. Lekin har safar shu 1 soatda bitta esse yozganinglarni hisobiga sizlarda rivojlanish bo'ladi. Keyin уже bo'ldi, men bu etaplarni so'zlarni har bittasini sinonimini yozib chiqishim, har bittasini emas, уже kerakli so'zlarni sinonimlarini yozishni boshlaysizlar. Kerak emas narsalarni kamaytirishni boshlaysizlar. Keyin уже o'zi tezlashib ham ketadi, yozish protsessi tezlashib ketadi. Chunki sizlarda qo'lingizda qo'pol qaytganda mana planinglar bo'ladi. Sizlar planga qarab turib, tap-tap-tap hammasini уже chiroyli-chiroyli qilib yozib, tushunarli darajada yetkazib qo'yadigan darajada уже aniq qilib qo'yasiz. O'shaning uchun sizlarga maslahatim, men aytgan narsalar bo'yicha to'g'ri, to'liq ishni bajarishga harakat qilinglar. Mana writing bo'yicha Cambridge birdan boshladik. Cambridge 1, 2 ga o'tdik bir xil guruhlar bilan. Bir xil guruhlar bilan Cambridge 1, 2, 3 ga ham o'tdim, uje bir xil guruhlar bilan uje 4 ga ham o'tdim. Sizlar o'sha har bitta Cambridge'da birinchi Cambridge'da 4 ta, ikkinchi Cambridge'da 4 ta, uchinchi Cambridge'da 4 ta. Har bittasini bitta yozib chiqqaninglarni o'zingizlar tekshirishingiz kerak. Men bir test birinchisiga yozdim. Yozolmayapsizlar, baraka topkurlar, sizlarga Zoom'da o'tilgan darslarni videosini upload qilmayman, ya'ni YouTube'da yozib qo'yolmayman. Cambridge 1 test 1 ni analiza deb yozib qo'yaman yoki Cambridge in Uzbek deb qo'yaman, orasida yoki in English deb qo'yaman yoki Cambridge 1 test 2 analysis in English deb qo'yaman. Menimcha o'zbekchani ham, inglizchani ham почти hammanglar bilasizlar. Muammo inglizchada ham, o'zbekchada ham yo'q. Просто группа левелга qarab turib bo'lyapman. Endi sizlar Cambridge deylik 1 test 1 ni sizlar bilan dars o'tdim. Cambridge 1 test 2 ni o'tmadim. Cambridge 1 test 2 ni
YouTube'ga kiringlar, ko'ringlar, qani qanaqa qilib analiz qilishdi, agar o'zingizlarni qo'lingizdan kelmayotgan bo'lsa. Ha, endi mana mashqdan o'rgangan holda men ham yozaman. Cambridge One Test 2 ni qabuldik, Cambridge One Test 3 ni qilmadik masalan. Uni bo'yicha video ham yo'q, lekin sizlar juda qattiq qiynalyapsizlar. Harakat qilinglar, yozib ko'ringlar, lekin agar juda qattiq qiynalganingizni his qilsangiz, darsdan boshlanishdan oldin masalan sizlar yozib olsangiz bo'ladi. Domla, biz tam skazim Cambridge One Test 3 ni qiynalyapmiz. Mashini dars davomida ko'rib chiqsak bo'ladimi? Bu более, скажем, challenging, interesting, hard, yoki difficult or whatever. Whatever word ishlatib turib menga tasvirlab berasizlar va mana mashina bizni qilsak bo'ladimi deb menga tashlab bersanglar, men bu narsani keyin sizlarga dars davomida yoritib berishga harakat qilaman-da. Sizlar har doim aytaman, o'quvchilar darsga savolsiz, darsga hech qanaqa masalan qiziqishsiz kelishi, bu degani sizlar bundan oldin ishlamagansizlar, ya'ni sizlarda taklif yoki savol yo'qligini sababi sizlar o'zingizlarni ustingizda ishlab, o'zingizlarni kamchiliklaringizni, kamchiligingizni yoki qattiq qiynalayotganingizni aniq identify qila olmayapsizlar-da. Masalan, boyga aytilgan steplarni har bittasi yaxshi kelyapti-yu, lekin idea generation yaxshi bo'lmayapti. Domla, hammasi zo'r chiqyapti, lekin idea generation ishlamayapti. Qani shuni ko'rsating. Yoki sinonimlarni qanaqa qilib tez yozganim yaxshi, yoki skazim type of questionni analiz qilishim qiyin bo'lyapti. Shunaqa savollar bilan chiqsanglar menga darsga, men o'sha narsalarni keyin aytaman. Yaxshi. Demak, mana bunaqa qilamiz. Men bu narsani aytganda yana bir marta qaytarib o'taman. Mana bunaqa bo'ladi yoki balki men aytib o'tgandirman o'sha narsani, lekin sizlar o'sha narsani ichi bilan даже videolarni qayta-qayta ko'rganingizdan ham tushunmayotgan bo'lishingiz mumkin. Chunki hamma ham o'zi masalan men harakat qilaman sizlarni darajalarda o'ylashga, lekin shunaqa paytlar bo'lishi mumkin. Men o'zimni darajamda o'ylab sizlarga tushuntirib ketib qolishim mumkin. Sizlar uni meni o'rganingizda tushunolmaganingiz uchun tushunolmay qolib ketaverasizlar-da. U qolib ketishi kerak emas. Men sezyapman, tushunishni boshlayapsizlar. Lekin qanaqa qilib tushunishni boshlayapsizlar? Qayta-qayta. Mana bu mana bunaqa bo'ladi deb o'rganimdan keyin sekin tushunishni boshlayapsizlar-da. Boshqachasiga bittada tushuntirib o'tib ketishga imkoniyat yaratib bermayapsizlar. Bitta tushuntirib o'tib ketganimda уже xudo xolisi ancha narsa bilan rivojlanib ketgan bo'lardi. Bu bir. Ikkinchi, o'sha обязательно har bir videolarni ko'rishingiz kerak. Обязательно. Men просто так YouTube'ga bekorchi bo'lganim uchun ularni hammasini birga qo'shib, sajrat qilib, uni YouTube formatda unga ham vaqt ketadi. Uni ham to'g'irlab chiqishga o'zi nima deydik? Bu vaqtim, kuchim sarflashim kerak, ularni upload qilishim kerak. Bular men uchun ochiq aytganda oson ish bo'layotgan yo'q, har bittasini bittalab sizlarga tashlab berish. Sizlar uchun qilinayotgan narsa, sizlar bu narsani tushunib ishlashingiz kerak. Men nimaga bugun bunaqa qo'shimcha extra lesson qildim qilayotganim, уже почти mana 23-da hammanglar bilan ishlayotganimizga bir oy bo'ladi. Bir oy dars o'tildi, bir oy darsi mas'uli qanaqa bo'lgani o'zingizlar uchun ham o'tirib nimalar o'rgandim bir oy ichida, qanaqa rezultatlar bo'ldi, keyingi oyimga tayyorgarlik ko'rishim kerak, keyingi oyda qanaqa nimalarni o'rganaman. Qolgan bo'lsa may bilan iyun qoldi IELTS topshirishiga ko'p yillarni. Ikki oyda men nimalarga tayyor bo'laman, qanaqa ketaman? Karantin butun umr emas, bu vechni narsa emas. Ertaga xudo xohlasa 10-dan keyin 10-da tugamasa 15-da yoki may oxirida uzog'i tugaydi. Lekin o'qishga kirmoqchi bo'lganlar o'qishga kirish kerak, IELTS topshirmoqchi bo'lganlar IELTS topshirish kerak, u IELTS topshirmoqchi bo'lganlar bo'ldi, endi bu yil o'xshamadi, keyingi yil topshiraman degan niyatda emas sizlar. O'shaning uchun sizlar nima deydi, vaziyatdan o'zi darsni boshida nima deydi, bir oy oldin dars boshlayotganimizda men sizlarga aytyapman, ey ustingizda ishlanglar. Вообще zo'r nima deydi, vaziyat sizlarga imkoniyat zo'r paydo bo'ldi, sizlar qo'ldan kelgancha ko'proq qilishingiz kerak, to'xtashingiz kerak emas maksimalni. Men sizlarga berayotgan materiallarni, informatsiyalarni o'zi yetib ortadi. Agar shularni o'zini qilsanglar,
shuni o'zi ham sizlar bilan xudo xohlasa yaxshi rezultatlarga chiqishga yetarli, ya'ni qo'shimcha informatsiyalarni qo'shimcha resurslarda ishlamanglar demayman, ishlanglar, lekin birinchi o'chirda men bergan narsalarni joyiga qo'yib qo'yib, mana qilib oldim. Bo'ldi, mana speaking berdilar, qilib oldim, writing berdilar, hammasini qilib oldim. Men bunisini qiynalyapman, nima qilsam bo'lar ekan? Gruppaga yozinglar, bolalar, men mana bunaqa mana savolga ideyalarim kelmayapti, sizlar nima deb o'ylaysizlar? Qani bo'lar bo'lmas ikkita dona so'z bilan so'z yozib turib, qanaqadir bo'lar bo'lmas temalarni gruppaga tashlamasdan turib, konkretni guys, I have a problem with this question. I don't really understand what it's talking about. Can you maybe translate and explain me? Deb turib, masalan, sizlar tashlasanglar, o'rtangizda mana masalan, birinchi tekstda Fazil Xud, Mazhar Xud haqida yozilgan tekstda Imron tushunmadilar, menga boya Kozim aka men tushunmadim deb yozardilar. Imron darsda yo'qmi hozir? Yo'q ekanlar. Men tushunmadim deb yozardilar. Keyin men ularga voice message sifatida tushuntirib berdim, lekin undan oldin men aytdimki, u imtihonda Kozim aka bo'lmaydi, tepangizda turmaydi deb yozardim. Ya'ni demoqchimanki, menga rely on qilib qo'yishinglar maksimalni yaxshi emas, lekin masalan, men mana savolni mana bunaqa tushundim, shu to'g'rimi, men to'g'ri tushundimmi deb turib savol bersanglar boshqa-ku, lekin mana bu savolni tarjima qilib beray, men tushunmadim deyishinglar umuman boshqa. Ya'ni sizlar IELTSga borib tasavvur qilinglar, IELTSda shu savol tushdi, nima deysizlar? Ey, bu qarang, mana buni tarjima qilib bering, men tushunmadim, tushuntirib bersangiz men keyin javob beraman demaysizlar-ku. O'tirib tushunishga, ya'ni sizlarni tarafdan mana mana shu savolni mana bunaqa tushundim, tarjimam mana bunaqa chiqdi, shunim to'g'rimikan, nima deb o'ylaysiz deb turib manga savol berganinglar qandoq, lekin mana buni tushunmadim tarjima qilib bering deganinglar qattiq. Ya'ni sizlarga yana bir marta aytaman, berilgan yo'nalish, berilgan materiallar va o'rgatilgan metod bo'yicha ishlanglar va shu orqali sizlar yaxshi natijalarga erishishingizga men garantiya beraman. Faqat buni shuni qilsanglar, 2 oy vaqtimiz qoldi qo'pol qilib aytganda topshirishga ayolsin. O'shaning uchun qanaqa savollaringiz bor? Anaqani savollar bo'lsa yozmasdan mikrofonni ochib gapirsanglar ham bo'ladi, bu kalom anaqada voice message, voice orqali. I don't think that anyone has a problem or a question. If you guys have no question, was I clear? Could you understand what I'm saying? Did you understand everything that I'm saying? Okay. Yaxshi. Demak, darsimning oxirida, endi ekstra dars bu, to'liq darsimiz emas. Nima demoqchiman, qaranglar, eslab qolinglar. Bu hozir darsda onlayn ko'rayotganlar va onlayn ko'rmaydi, keyin videosini YouTube'da ko'radiganlar uchun birinchidan nima haqida gapirganligim hozir 1 2 3 4 5 6 nechtalik bo'lsa sanayman va YouTube'da o'sha hammaga zadanya qo'yiladi, chtob mana shu 6 tasini comment qilib yozishiga, sababi men ko'ramiz qanchalik eshitganligini. Demak, sizlar qilishinglar kerak bo'lgan asosiy narsalar. Birinchisi, writinglarni to'liq yozasizlar. Cambridge 1 dan Cambridge mana nechigacha kelgan bo'lsak, har bittasini test 1, test 2, test 3, test 4 hammasini bitta-bittalab to'liq yozasizlar. Bu birinchi zadanya. Bu birinchi zadanyani ichidagi zadanya, ya'ni A punkti, 1A-si. Demak, har bitta etapini to'liq yozasizlar, ya'ni type of question, general question, specific question, make the question easier, synonyms, idea generation va hamma har bitta etapini bittalab, ya'ni bu birinchi punkti, birinchi A punkti, B punkti
agar sizlar qaysidir joylarda qiyinchilikka duchor bo'lgan bo'lsanglar, qiynalgan bo'lsanglar, ana o'sha bo'yicha menga mamlaqa fikr deman, mana mashinani tekshirib bering, dalsha to'g'ri ketyapmanmi deb turib B-punkt qilishingiz. Ikkinchi qilishingiz kerak bo'ladigan narsa, men sizlarga tashlayotgan speakinglar bo'yicha, demak, to'liq o'sha mana bugun birinchisini tashladim, kecha tashlayman, bugun ikkinchisini tashlayman, uchinchisini. Har bittasini mana bu speaking bo'yicha men to'liq anaqaga javob berdim. Mana bu speaking bo'yicha men ham to'liq javob berdim deb turib, ikkinchisini etapini ushlaysizlar. 1 2 ni aytdim, uchinchisi o'zingizlar uchun aniq bitta plan yozasizlar har bittangizlar. Planda mana daily plan bo'ladi-ku. Man you will write it in English, okay? Har bittangizlar o'zingizlar uchun plan yozasizlar. Every day, masalan bugundan boshlab keladi deylik, mana 3 hafta oldimizda karantin bor, qo'pol qo'yotganda 3 hafta davomida qanaqa ishlashinglar. Men soat 7 da wake up qilaman. O'zingizlarning daily to'liq daily planingizni yozasizlar. I will wake up at 7 o'clock, from 8 till 9 or from 8 till this time I will spend my time to learn English. I will spend my time to learn English shamchi detalni qilib yozinglar-da. Masalan, men ingliz tilini speakingini rivojlantirish uchun mamitgacha bo'lgan vaqtimni ajrataman. Uning uchun mana manba kitoblar bilan ishlayman. Soat bu paytdan bu paytgacha men BBC'dan yangiliklar o'qiyman. BBC'ning yangiliklarini o'qib, yangi so'zlarni tarjima qilib, ularni tarjima qilib, qolgan so'zlarni yodlayman. Soat 9, masalan 1dan 2gacha men betlanaman, 2dan 3gacha uydagilarga yordam beraman, 3dan 4gacha ovqat qilaman, masalan ovqat pishiraman, 4dan 5gacha speaking bo'yicha ishlayman. Keyin writing bo'yicha ishlayman. Qaysi, ya'ni sizlar prosta men I will work on my speaking skills master. To'liq, masalan, ularni mana hozir hamma mana shu yozgan narsalarni mana to'liq yozasizlar. I will work on my writing skills with this book from this page to this page. Yoki I will finish this book in 3 weeks. Aniq ketadi. Masalan, speaking bo'yicha men sizlarga o'sha bergan videolarim bo'yicha ishlaysizlar. Kitob berganman, to'liq kitob. Kitobdan tashqari speaking bo'yicha video beraman. Video sizlarni, demak sizlarni alohida birinchi o'chirib turadigan narsalar. Agar mabodo shu videolar уже tugab qolib, masalan mana har kuni tashlayman deyapman, tugab qolgan taqdirda ham sizlarga yana speakingga kerak bo'lsa, kitob ham tashlagan. Mana o'sha kitobdan ham topiklarni olib turib tashlasanglar bo'ladi. Ну, birinchi o'chirib shu men bergan videolar bilan ishlaysizlar, videolardagi savollarga javob berasizlar. Sababi o'tda realga yaqinroq bo'ladi, ya'ni sizlar examiner bilan o'tiribsizlar. Men sizlar uchun har bittasini kesib, orasiga o'sha yashil fondan chiqadigan qilib qo'yib berdim. Ya'ni o'sha paytda sizlar pauzani paq bosasizlar, o'zingizlarning javobingizni berasizlar, tirs darsha keyingi savol eshitdinglar, tirs darsha. Men iloji boricha buni bir marta ko'rib olib, keyin ikkinchi martasida qilmaslikka harakat qilinglar. Shunaqa qilinglar deb majbursizlar demayman. Shunaqa variantlarga sekin-sekin o'tinglar. Birinchi shuna ko'rishinglar, men сразу record javobingizni qilasizlar, keyin уже nariga bergan javobini eshitib ko'rasizlar. Keyin o'zingizlarni record qilgan narsalarni eshitib turib, qanaqa chiqdi? Menimcha sal yomonroq chiqdi. Boshqatdan qilib ko'raman desizlar-da, uni chetga olib qo'yib, turaveradi telefoningizdan qattiq record qilsanglar. Ikkinchi marta o'sha narsani boshqatdan record qilinglar. Ikkinchi marta sizga ham yoqmadim, uchinchi marta qilinglar. Birinchi marta qilgan unsuccessful narsalarni menga jo'natib yubor, mana buni bitta ko'ring deb emas. O'zingizlarni ham o'zingizlar analiz qilishni o'rganinglar-da. Buni eshitib, ma'lumotda xato qildim menimcha. Ma'lumotda sekin gapirdim. Ma'lumotni mana qilsam bo'lardi, ma'lumotni mana qilsam bo'lardi. Kerak bo'lsa javoblarimni bundan-bundan yozib turib, keyin menga yaxshiroq versiyasini jo'natishga harakat qilsanglar, o'shandan ham men ba'zi xatolar topib boshqa qilsam, sizlar ha, demak, ma'lumotlar ko'rinmayapti, ma'lumotlar ko'rinmayapti. Sizlar o'zingizlar uchun ko'proq nima deydi, rezultatlarga erishasizlar. Demak, 1-2 punktlar bo'yicha o'tdik. Buni sizlardan ham so'rayman. Hozir YouTube kanalga bu narsani tashlagandan keyin tegida comment qilib, o'sha birinchi punktdan, ikkinchi punktdan, uchinchi punktdan o'zingizlarning versiyalarini to'liq yozasizlar. Har bittangizdan talab qilaman bu narsani. Uchinchi punkt degani speakingdan keyin uchinchi punkt o'sha, demak, sizlar to'liq planinglarni yozishinglar. Keyin 4-tinchisi sizlarga bitta qo'shimcha zadaniya har bittangizlarga. What I have learned with Mr. Kozim.
ya'ni savol what I have learned with Mr. Cousin yoki from Mr. Cousin mandan yoki with man bilan birga nima bor with drop from Mr. Cousin desalar-da to'liq mana man bunaqa paytda master studiyaga borganman master studiyada man bunaqa narsalar man bunaqa tanishganman to'liq o'sha man tanishganman man tanishganimda man bunaqa impression qoldi manda to'liq o'sha man bilan tanishganlardan biri bugungacha bo'lgan mandan o'rgangan narsalar man haqidagi impressionlarni to'liq yozishlarni xohlayman demak to'rtta step you're going to do them all starting from today to'rtinchi step bilan uchinchi stepni qilib manga jo'natib yuborsanglar qani kim qanaqa nima deydi birinchidan qanaqa planlar qo'yganini ko'rib olaman ikkinchidan man bilan birga qanaqa nima degani ya'ni I have mani ko'rgan kuninglarda qanaqa ko'rishgan esga olasizlar-ku shu hamma narsani ko'rishganman man bunaqa bo'lgan darsga kirganman o'sha narsani o'zbekchada emas ingliz tilida yozasizlar xuddi esse sifatida yozasizlar endi esseaga o'xshagan structurelar qo'yishinglar shart emas lekin bitta paragrafda bitta mavzuni yoritasizlar bu hamma esse strukturasiga to'g'ri keladi faqatgina IELTS strukturasiga emas shundaylar savollar yo'qmi hozircha okay then I hope to see you guys tomorrow until tomorrow you've got a lot of things to do you need to work on yourself there are so many things that we need to work on and there are so many things that I still have to teach you but for that you guys have to be ready you have to be standing in the row for battling you know you need to be ready saying okay Mr. Cousin we're ready to battle and if I see that motivation in your eyes I will be even more motivated to give you that encourage you to give you my energy and to give you as much as possible from my knowledge all right so you guys have to be supportive you have to always work on yourself then you will get that from me also All right, we've got less than 1 minute left. I wish you all happiness, joy, and very strong health. I will be waiting for your plan and for your essay about me. The topic of the essay, you have to write it to the comment where I will post it on YouTube. And yeah, see you later. If you guys have any questions, please feel free to write to text me on Telegram, right? See you, bye.